Assalomu alaykum Said Bugus kanalining hurmatli obunachilari, akalar. Bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohiydon chorva bozoridamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, shu yerdagi mana yosh anorog'i kichkina buqacha va xunochilar narxlarini bir qator tanishtirib o'tamiz. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bir donadan like tugmasini bosib, obuna bo'lganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugungi sanalarimiz 2-noyabr, hafta kuniga seshanba 2025-yil. Bo'lmasa biz narxlarni qator tanishtirishni boshladik. Mana ketdik. Bular narx nechi puldan ekan tog'a? Assalomu alaykum. 12'da kami bor. Uchovi 12 million so'mdan kam bor. Bular novasmi, unajimmi? Buqachalar. O. Zo'r. 12 million so'mdan kami bor. Uchtasini bittachaga nechiga berasiz? Uchtasini bittachaga nechiga berasiz? Buni bize 11 yandan bermadi. Quyuq esa 11 yamdan bermadingiz. 12 dan berasizmi? 10 yarımdan bermadi. Ha? 10 yarımdan bermadi. Ha, 10 yarimdan berishmayapti. 11 dan berasiz demak, ha? 11 da. Ha 11 olmasa kemakka. Yaxshi. 11 dan berishadi. Zo'r. Ukam, bu narx nechi pul ekan? 13 yarım. 13,5 million. Kam bor. Bo'ylari necha? Bir filiz. Bir filiz, ha? Hayda yetdilar oğlum. Dur. Bu sotildimi? Sotildi. Nechi pulga? 12 milyon 400. 12 million 400. Zo'r. Barakasini bersin. Aka, bular narxi nechi pul ekan? 12,5ga 11,5 kami bor. Hop, bunisi 12,5 million kam bor, bunisi 11,5 kam bor. Jupi nechi pul? 20 23 kami bor. 23 million kami bor ekan. Hurmatli zo'r. Telefon raqam qoldiramizmi? Ha? Telefon raqam? Qoldiramiz. Ayting. 94 94 654 654 654 67 67. 654 67 67. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Chiroyi juda zo'r. Yaxshi. Manzil qayerda? Shahar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahar qishlog'idan ekan ekanmiz. Aloqaga chiqsang, dastlabki xizmati bor, ha? Dastlabki xizmat. Dastlabki xizmati bor, yemoq ichmog'iga garantiyasi bor. Yo'q, qo'limdan ovozlar zo'ridan keldi. Nechi pul bular? 15 million kam. 15 million kami bor. Zo'r. Nechi pul bog' qilishdi? 12 milyon 900 qilishdi. 12 million 900 ga bermadingiz, ha? Telefon raqam qoldiramizmi? Yo sotilib ketadimi? Zipper ekan. Telefon raqam qoldiramizmi yo sotilib ketadimi? 94 94 920 920 2 ta 10. 10 10. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Bunisi nechi pul? Aloqa chiqsa kelishilgan holda beramiz aka. Bunisi nechi pul? Bunisi 13,5. Kam bor. 13,5 million kami bor. Ikkitasini bittachaga nechi pul bo'ladi? Ikkitasi Ikkalasini 27 ga beradi. Ikkalasini berib olishadi. Akalar, bemalol akamizga aloqaga chiqaverasiz. Manzil qayerda? Sara. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on soyida ekan akamiz. Dastlabki xizmatlari bor, ha? Dastlabki xizmatlari bor. Yemoq ichmoq, sog'lik salomatliklari garantiya. Garantiya, bir hafta garantiya. Bir hafta garantiya ham qilib berishadi. Zo'r. Said Begus. So'ga bu narx nechi pul aka? 12,5 deyapman. Xo'p, 12,5 million so'm kami bor. Qachon? Zo'r. Buni narxi nechi pul ekan aka? 10,5 kam. 10,5 million kami bor. Bo'ylari necha o'lchaganmisiz? Bo'ylari o'lchanmagan. Yaxshi. Bular sotildimi aka? Nechi pul ekan narxi? Nechi pul? 13,5 million. Necha pul baraka bo'lyapti to'rttasi? 7 million 500 ming so'mdan. Vo, bozorda yangilik. Bilasizlar-ku. O'sha mashhur Islom akammi? Faqat bonus qiladi. 7 million 500 dan baraka bo'lyapti, hurmatli obunachilar mana. To'rt bosh. Zo'r. Kam necha pul narxi? Necha pul? 8,5 million qilishyapti, bermayapsiz, 9 millionga bo'lsa berib yuborasiz. Shunaqami? Sotilib ketadimi, telefon raqam qoldiramizmi? Sotilib ketadi, ha? Yaxshi. Bular narxi necha puldan aka aka? 7 bor, 8 kabi bor, 7 kabi. Ne, bu necha pul deysiz? 7 million kam bor, bu qochamiz. Buqami o'zimi? Uni ajimmi? Bola 10 u. Shu-da, 7 million kam bor, 8. 8. Yaxshi. Hammasi shu. Yaxshi. So'ga bular narxi necha puldan? Aka 7 million deyapmiz. 7 milliondan deyishyapti. Necha pul so'rashyapti? 61 dan uchalasini so'rashdi. 61 dan uchovini 58 dan hammasini so'rashdi. 58 dan hammasini so'rashdi. Berishmabdi. Yaxshi. Xo'p, telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam 94 94 654 67 67. 67 67. Akamizga bemalol aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Buzovlari eng zo'ri kelyapti aka. Saidbek uzdan chiqsa, to'rttasini bitta necha pulga berasiz aka? To'rttasinimi? Ha, Saidbek uzdan chiqdi deysiz. 62 dan beraman bir joyga, ikkinchi kuni yo'q o'tib bera olmayman aka. Bo'ldi, Bir tamom. joyga, Zo'r gap bo'ldi. 6 million 200 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, bir joyga mana. Yaxshi niyatda to'rtta buzak baylayman degan akalarimiz uchun. Dastlabki xizmatlari? Dastlabkisi shunda yer sharidan chiqib qolmasa bo'ldi. O. Qizig'i yo'q. Yer sharidan chiqib qolmasa. Kadastr eshiga to'rtburchak rasm bo'lib, kadastr bo'lsa bo'ldi, ketaveradi aka. Bo'ldi gap yo'q. Xo'p, olgan pullariga yetkazib berasiz. Yetkazib beraman. Zo'r. Mana shu pullar yetkazib beraman, labis. Sog'lik, salomatliklari Agar yeb ichari. tog'dan bo'lsa, ikkita patir yarim kilo qurti bilan boradi. O ana, akalar, sizlarga haqiqiy. Qurti bilan boradi. Hop, yeb ich, sog'lik, Bir salomatliklari. haftasiga garantiya Bir aka. hafta garantiya. Zo'r. Yemasa, ichmasa bir haftaga men javob. Hop, telefon raqam 94 94 654 654 67 67 67. 67 qoldirdik, a? Yaxshi. Manzil qayerda aka? Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shantda. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shant qishlog'idan kelgan ekanmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Zo'r. Yo'q desalar men sotaman. Yo'g'ini tegiz men sotishga Ustoga necha pul bo'lyapti? Yo'g'i tegadi. Ey, gapim bir. Yo'g'i yo'q. Ey, pay millioni ila meni aytasan. Sen bunu bir oka, men Ey, bering. Baraka. Berar kas ettirasan, bo'lmasin yo'q. Man yo'g'idimda. Man yo'g'idimda. Va necha pul aka bo'ldi? 10 million 600. 10 million 600 jup, ha? 10 million 600 ga jup. 4 million emas. 4 millioni kirganmi? Xo'p, hurmatli obunachilar, bo'lmasa videomizni shu yerda yakunlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bizni like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qo'yamiz. Necha pul bo'ldi aka bu? 9,5 million bo'ldi. 9,5 million. Zo'r, barakasini bersin. Yaxshimi? O'ta zo'r aka. Gap yo'q. Xo'p, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon chorva bozorida bo'ldik, hurmatli obunachilar. Bozorimiz avjida qaynayapti.